Bir olam orzular bilan sayohatga otlangan bu o'quvchilar afsuski manzilga yetmay ortga qaytarildi. Albatta bu bejizga emas. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 22-may kunidagi yo'llarda yo'lovchilarni avtobuslarda tashish, xavfsizligini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ishlab chiqildi. Shu bilan birga bolalarni, maktab o'quvchilarini, o'quv muassasalari va o'rta maxsus ta'lim muassasalarini ekskursiyaga, sayohatga olib chiqishda ham bir qator chora-tadbirlar belgilab berildi. Mazkur qarorga muvofiq bolalar guruhlari, umumta'lim maktablari va o'rta maxsus ta'lim muassasalari o'quvchilarini soat 22 dan soat 5 gacha qatnov yo'llari bo'yicha tashishda avtobuslarning ichki ishlar organlari hamrohligisiz harakatlanishi taqiqlanadi. Umakay muntazam yo'l patrul xizmati maskarida ushbu avtobusning ortga qaytarilishining sababi qaror talablarini buzganligida edi. Shuningdek, 2 va undan ortiq bo'lgan avtobuslarda ekskursiya qilish, yo'lovchilarni tashish kolonna tartibida amalga oshiriladi. Hamda bolalar guruhini tashiyotgan avtobuslar ichki ishlar hamrohligida kuzatuv ostida amalga oshiriladi. Albatta bu kabi chora tadbirlar zamirida birinchi navbatda yo'lovchilarning xavfsizligi, ularning sog'lig'ini saqlash maqsadi mujassam. Shunday ekan, sayohatning ko'ngildagidek o'tishi uchun amaldagi qoidalar, mavjud normativ huquqiy hujjatlarda belgilab berilgan talablarga rioya qilinsa, maqsadga muvofiq bo'lardi.